kısaca eslatma. Sankt-Peterburg-Moskva, Moskva-Sankt-Peterburg yönelişindeki taksi hizmetleri. İkrom aka, telefon rakamları görüyorsunuz. Judayam ishonchli. Nima uchun tavsiya qilyapsiz bu insonni? Chunki juda ham ko'p yurtdoshlarimiz har xil saytlardan olishadi, posredniklarga uchrashadi. Posredniklar esa o'z manziliga eltib qo'ymaydi va hokazo va hokazo juda ham ko'p muammolar. Do'stlar, birinchi qo'l o'zi borib, o'zi olib keladi. Bemalol xizmatdan foydalanishingiz mumkin. Biz buni tavsiya qilamiz. Yo, bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum, qadrli vatandoshlar. Sizlar bilan men Rahmon Rustam. Do'stlar, Sankt-Peterburg shahrida mana shu mashinani haydab yurganimga ham ancha bo'ldi. Uje 8000 km yuribman shu Otabek bergandan keyin. Demak, qaranglar, hozir bar rasxodniklarni almashtirish kerak. Maslasini, kalotkalarini, filtrlarni almashtirish kerak. Shuning uchun bir yaqin bir oshnamiz oldiga keldik. Hozir hammasini almashtiramiz, birdan suhbat qilamiz. O'ylamang, sizlarga qiziq bo'ladi. Ketdik. Dostlar, mana kirib ham keldik ichkariga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Qoldingizmi? Sog' bo'ling. Sekin sekin. Dostlar tanishtiradi. Hozir o'zini hammasini, hammasi haqida gaplashamiz. Birinchi o'z tanishtiring. Dostlar, men Sardor Gaziyev Sardor beyman. Bu ustaxona o'zimizga og'aynim bilan birgalikda ochganmiz. Ishlaymiz. Kanal ochdim, Omadiyor i o'zimizga soham avtomobil, mashina tuzatish, любой ish i yana yuridik men bu DTP'ga tushib qolsa odamlar. O'shalarga aniq bizgilar bilmaydi. DTP'ga tushib qolsa nima qilishni bilmaydi. Nima qilishni bilmaydi. O'shalarga yuridik yordam berishga kanal ochdim. Yuridik yordam berasiz. Da. Da. Men o'zi botga kelganimda ikkita o'qishni bitirdim. Bittasi Sankt-Peterburgskiy Государственный университет гражданской авиации. Ondan keyingi bitirgan o'qishim Institut bezopasnosti dorojnogo dvizheniya sudebniy ekspert bo'lib. Sudebniy ekspert. Sudebniy ekspert po DTP. Demak, fuqaro rossiyskiy. Rossiyskiy. Tushunarli. Bemalol o'zimizni aka-ukalar qiyin ahvolga tushib qolsa, men DTP bo'yicha avariya bo'lib qolsa, Sankt-Peterburg shahrida yo Moskvada ham konsultatsiya olsa bo'ladi. Konsultatsiya bemalol. Telefon raqamlari ko'ryapsizlar, do'stlar. Bemalol shu telefon raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin. Endi bugun endi mana bratimiz Rustamjon keldilar. Bugun polniy texobsluzhivaniye qilamiz. Zelenskiy moy konni deydi-ku. Krasnaya krasotka bu. Buni endi bugun texobsluzhivaniye qilamiz. Moylarni, filtrlarini qaraymiz, keyin kompyuterni diagnostika ham qilamiz. Qanday hozir qay darajada avtomobil? O'shani qilib, keyin demak, do'stlar, ishonchli bo'lgani uchun keldim. Bilasizlar, bu mashina ancha-buncha joyga ishonmayman, seriozno. Keyin ishonchli bo'lgani uchun keldik. Hozir hamma protsessni o'zimiz ko'ramiz. Bu chamasi qancha vaqt oladi? Ну, 1 soat, 1.5 soat vaqt. Hammasini do'stlar o'zingizlar ko'rasizlar. Siz yana aytib-aytib qilasizda nimalarni deb qanday. Rasxod masalalari ham juda ham, bilmang, idealni bu mashinada 4 litr bor yog'i edi. Mazza-ku. Seriozno, vobshe. И масласни ҳам ҳали оғанидан бери алмаштирганмиз. Уже 8000 км. Ҳозир блогерлар айтиватди, қизиқиб сизга смарт олмоқчи булар. Биз мен ҳам шу соҳага секин кириб келаман энди бузга. Жавоб мен ҳам оламан. Бетта олиш керак. Серьёзно олиш керак. Бачка бомба мочин. Мен Отабеклар ҳам келди яқинда олдинг. Улар ҳам оламан. Улар ҳам оламан деди. Баҳодир Бурат оламан деди. Худо ҳолса. Энди бандача бўлиб юрамиз. Банда бўлиб юрамиз, худо ҳолса. Бетта ўзингизни олиб юришчи ваши идеалли мошина. Худо ҳолса, чётки ҳаммаси бу зор. Gabriel, rahmat. Dostlar, bu asalcha smartni motori orqada joylashgan. Mana ko'rsanglar, mana bunda ochiladi. Mana buni motori. Mana bu tam moy qo'yiladi. Mana buni ochib qo'yamiz chunki vakuum bo'lmasligi uchun. Buni ochib qo'yish kerak, moy qolib ketadi agar vakuum bo'lsa, ozgina moy qolib ketadi. Mana bu yerda vazduchni filtri, buni keyin almashtiramiz. Hozir mana buni ochib qo'ydim, mashinani ko'taraman, moyini to'kaman hozir. Chekan. Вообще зор. Mana maslinni filtri. Aha. Filtr chiqariladi. Mana bu probka, mana bundan chiqaramiz. Maslasini. Maslasini. Aha.
Kurdiz mi? Hemen cüve plastik gibi bile vakti zor kıyandı. Bu zaşitini pilnik hem taşladan hemen arsadan saklayken arsada. İyi ki maşına unca mıça çırmıydı. Nasıl okuyaktı? Kondisyoner bilen yurası. Yurganizde kondisyoner kondensatı çuşadı. Bırttan iyi ki su çuşuradı. Bülün leki takı zor zaşat kılın eken ha? Da. Uzayan balan maşına kı? Takı zor zaşat kılın eken. Ne madde böyle? Kamçılık, patviskaları, numaraları falan. Hadi çekin, karımız da şuna. Maşina zor. Bu orta balon şirok kero. Oldu balon uz kero. Диски под замену. Диски? Да. Ага. Диски под замену, оба суппорта в переборку. Вот я не кило пригласил, руль из уши вошли. Чунки мамбу томанен, тормоз беришь кереге. Мамбу томанен, тормоз беришь кереге. Сейчас смысла нет колодки менять. Да, да. Вот. Сейчас закажу. Нет, подшипники не надо, подшипники все нормально с подшипниками. Вот темп, раз и два. Колодка ортасы ел вот. Короче, мам, диск алмастырыш керек, а? Мамбу тарафтан кари. Мамбу опорный диск алмаштырыш керек. Мамбу колодка. И бияқда яхшы иштепатты. Берде ичкери томонидан мамбу. Фақат ортасын кысыпты. Ошонда тормоз яхшы эмес хозир. Полный торможение болмайпты, да? Нарги томон ушыпты, ичкери томон яхшы ушмайпты. Fakat taşkardan kısı yaptı. Fakat taşkardan kısı yaptı. Bunu ki açıp karış gireyim. Ağzı açıp karayımız. Bizde bu polni diagnostikaya geldi ya. Tam önce beni diagnostikaya kızışıyor. Stolki poliuretan koyuptu. Bu hayda bunun aldığın bir adam. Özüge hayda gene kendin mi? Özüge hayda. Hozir birinchi o'rinda hozir maslasini to'kamizda. Keyin mashinani ozgina pastga tushirib, old balonlarni ochib, diski kolodkalarni qanday ishlayotganini ko'rsatasiz. Значит, diski kolodkalarni almashtirish kerak, almashtirish kerak. Men faqat kolodkalarni almashtiraman deb ana qildim. Old tomondan qaraganda yaxshi edi, hozir ko'tarib ko'rdik, ichkari tomondan qismayapti, qismayapti. O'shaning uchun de Hozir nagladni ko'rsatamiz. Do'stlar, hozir filtr, mana bu filtr bilan moyni almashtiriladi. Mana moy mana bu yerdan almashar ekan. Hozir shu protsessni ko'rasizlar. Buni sertifikatga chiqib ketadi. 3-mashinada yo'qmi? Yo'q. Masalan, to'kib olasiz. Bu vakum dizli çöp. Bu maşinada ekspres zeleni bulardı. Şupurge kıtanda şupurdan tutuyor. O sırf olardı. Bu yine yakışmaz çünkü var bu tagirak olardı. Tagirak olardı. Kim aralaşıp gider. Tagirak olması için her şey maşinada gitarak anlatılış gereği. Almıştır. Bu maslasın komporu kettı. Ne? Bu kaçı masla getirdi? Ben bir numara almasak yemeği oldu ki. 3'ü yetti, bir de 4 litrelik balon olsa yeterdi. Yeterdi ha? Evet, benim oğlum. Köp yeter iken de. Haa, köp yeter de. Kırına kadar küçükken öyle gene. Sekin filtreni yap. Borup geçiş gerek. Muhtemelen moy düşüyordu bazı filtreden. Ama bu filtre var, küçükken iyi canım. Masam fitreyle kılamız. Hatta kolundan geçeler tane bu. Bu maslan filtre de ha? Evet, maslan filtre. Maslan tozalıp durat da eğer bu içi de. Çeres şu çık kat da maslan. Ha ha. Abrat mı? Eğer az yine iznos bok kalıp timeri az yine içi de sınıf kaladığın bu saç filtr ozu da kaladı bu narsan. O sınıfın oluşu mu gelin mi? Motor dışı. Kim moyege karabiyoruş geliyor değil mi maşinanın?
Maşina 100 000 oshgandan keyin moyiga qarab yurish kerak. Ha, qayerda 100 000 oshdi. Da, sekin bir 2-3 kunda bir xato bir ertalab yurg'izishdan oldin bir shupini qarab qo'yish kerak. Ha. Qarab turmasiz, moya ketib qolsa, maslini golodaniya bo'ladi, i motor sekin taqillab qoladi. Ha. Qimmat remont motor. Motor, undan keyin korobka. Ha. Bo'tta tim bo'ldi bu. Robot korobka bo'tdi. Bu robot korobka. Da. Bu ham rosa qimmat. Remontda. To'g'ri? Da. Moylarning ichida eng zo'rlaridan biri bo'ladi. Mana shunaqa Mercedes, Subaru, mana bu Subaru'liga masalan mana shunaqa moy qo'yamiz, i matul qo'yamiz. Buni dopuski ko'p mashinaga to'g'ri keladi. Filtrimiz men male. Bu o'zi original hammasi mali bo'ladi. Da. Mana boyagi filtrni yechib tashladi. Eskini endi yangi filtrni qotiramiz. Buni qo'l kuchida qotirsa bo'ldi, yetadi. Boshqa hech narsada qotirish kerak yo'q. Moy haligacha oqib turibdi. Oxirgacha kutinglar. Ana endi probkasini qotiramiz. Bo'ldi. Hozir kluch olib, ozgina tortib qo'yamiz va vse. Butga juda ko'p kuch kerak emas. Newton metrda hisoblaganda 45 Newton metr. U 4 kilo kuch bo'ladi. 4-4,5 kilo kuch bo'ladi. Bundan ko'pi kerak emas. Bo'lmasam İçideki rezbanını tortib olishimiz mümkün. Do'stlar, qisqacha eslatma. Fardun akamızı ötkengi videoroliklarımızı ko'rsatdik. Juda ham ko'p rahmat nomalar aytildi. Mana akamız borib stroykada bitovkalarda şu klapalarga, tarakanlarga qarshi kurash kelmoqdi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Shu o'zingizni xizmat haqida o'zingizga gapirib bersangiz yaxshi bo'lardi. Shu bizlar dezinfeksiya ishlari bilan shug'ullanamiz. Kimda kimni uyda tarakan va klap pokaz va hasharotlar bo'lsa, bizlarga murojaat qismida borib yo'qilib beramiz. Demak, akamiz telefon raqamlari pastda bo'ladi. Biz tarafdan 10% chegirma gazini bo'lsamiz, zakaz qilamiz. Klap, tarakan, kalamush, hammasini o'ldirib beradi akamiz. Mana azgina qotirdik, shu qo'ldi, boshqa keragi yo'q. Bu yerda chunki o'zini kolechkasi bor medning. Da. O'zi ushlab turadi. Yuvib qo'yamiz. Bunda top-toza. Xuddi hech kim ham qo'shilgani ham yo'q, kirgani ham yo'q. Bu bochkamiz vakuumli bochka. Botga ham qo'yamiz i ham ekspress zamena masli tortib oladigan joyi bo'lsa, ammunsini ishlatib tortib olamiz. Zo'r bochkalardan birida bu. Mana endi navbat moyga keldi. Moyni qo'yamiz. Varonkani qo'ydik. Boya aytib o'tganimdek, 3-7 ketadi bu yoqa. Hozir mana endi mana bu vazdushni filtrini ham almashtiramiz. Mana bu moyni qo'yib bo'lgandan keyin. Do'stlar, agar mashinaga tushunadigan bo'lsanglar, qo'lingizdan agar remont keladigan bo'lsa, pastda opisaniyada telefon nomer turadi. O'sha telefon nomerga telefon qilib bemalol bu yoqqa kelsanglar bo'ladi. Biz ko'ramiz, agar qo'lingizdan kelsa, mashinani ishlatishingiz mumkin. Oylik qancha bo'ladi? Oylik. Oyligidan gapiring. Oyligini xudo xolasa, agar qo'li gul bo'lsa, yaxshi pul topadi. Kami bu yerda mana bizda ishlaydiganlar kami 40 ming, 60 ming pul topadi kami. Kami. Hozir bu yerda qarang, masalan almashtirib bo'ldik. Endi nima almashtiriladi? Endi mana mana bu vazdushni filtr almashtiriladi. Uzoqdanlar ustimdan kuladi. Mana real ishlamayapti shu. Yo, bu motor nafas olishida. Ha, nafas olishi. Qancha? Da, qancha kir bo'lsa filtr, o'shancha motor bo'g'iladi. Ha. Ketayotganingizda mana bu ko'p juda mashinam yurmay qoldi deydi. Ha, shu filtrni filtrni almashtiring. Qanaqa filtr deydi?
Ko'p odamlar. Bu zabivatsiya bo'lib qolsa, yurishi sekinlashadi-da. Keyin yurish sekinlashadi. Gaz bosganingizda bo'q etib bo'g'iladi. Mana do'stlar, yangi filtrni qo'yamiz. Xuddi shunaqa последовательностьda. Qanday ochgan bo'lsak, xuddi shunday qilib qo'yamiz endi. Mana do'stlar, bo'ldi. Buni qulflab o'tman, yopib o'tman. Bo'ldi, hozir endi yopildi. Olamiz. Endi oldiga disk kalitkaga o'tamiz. Mana do'stlar, mashinani ko'tarib olamiz yana. Yo orqasini yig'ib bo'ldik. Endi navbat disk kalitkalarga keladi. Hozir balonlarni yechib ko'rsataman qanday bo'lishini. Hozir endi bu diskini ochdingiz-a? Hozir buni polni chiqaraman bu yoqqa hali. Aha. Mana buni almashtirish kerak deyapsiz-da? Ha, oporni disk deyapti-da. O'sha oporni diskini almashtir. Disk shunga qotadi-da. Mana bo'zlarni yechdik, endi supurtni yechamiz. Ko'ramiz qanday ekan bu. Buni ko'rinishi yaxshi. Yaxshimi? Направляющийlar ishlayapti, yuryapti. Mana kalotkalarimiz. Ko'rdingizmi kalotkani yurishini? Men bu yerdan faqat tormoz beryapti, yonlaridan uch tormoz bermayapti. Mana shu qo'ygan ariqcha o'pdi. Kalotkada? Da. Mana buniki ham уже boshlanyapti. Sekin bunga o'xshab ko'payadi. Ha. Dalshu. O'shaning uchun diskini ham almashtirish kerak. Bu diskini almashtirsak, keyin уже idealni qisadi. Ha, idealni bo'ladi o'shanda. Endi ikkinchi tomonini yechamiz. Вот ham ko'raylikchi. Bu tomonni ham proverka qilish uchun ochamiz. Mana do'stlar, 13 ключ bilan направляющий болтларini yechib, hozir supurtni yechamiz. Hozir buni ham naglarni ko'rsataman. Bu tomonni tashqi kalotkasi yaxshi. Ichini qarasak, ichi xuddi shunaqa narga tomoniga o'xshagan. Diskini almashtirish kerak однозначно. Do'stlar. Rahmonov ekspert gapiryapti. Xullas, meni ham almashtirish kerak. Вообще. Mashinja prikolno. Lekin sostaynasi yaxshi, hamma taraf idealni, faqat shu rasxodniklarni almashtirib dal shuradan ko'p kichilga aytayapti, o'zgarish qiling deb. Javoban mashinani yaxshi ko'raman. Mana do'stlar, men bu oporni diskga yechish uchun men bu boltni yechamiz. Agar yechilmasa 1-2 urib yoramiz. Joyidan siljigandan keyin bemalol yechib olsa bo'ladi. Aha. Buni yechgandan keyin disk mana o'zi chiqib keladi. Yangi disk qo'yaman desa, men bu joyini polni tozalab qo'yish kerak. Zang ustiga qo'yadigan bo'lsak, keyin balon urishi boshlaydi. Mana do'stlar, endi navbat disklarga keldi. Ko'rib turganingizdek, yangi disklar. Hozir buni ochib, borib qo'yamiz endi. Bitta. Disk o'tiradigan joyini tozalab qo'ydik. Tozalamasak rul uradi, bo'yaga ham yetib o'tadi. Tozalaganimizdan keyin disk bemalol o'tiradi. Mana men bu medniy smaskani keyingi safar disk yaxshi chiqish uchun sef qo'yamiz-da. Bu nima bu o'zi sefkan? Bu medniy smaska. A, med. Bu yaxshi ushlaydi-da keyin. Da, yo'q, keyingi safar mana bunaqa bo'lib qolmaydi-da. Hozir urib chiqardik-ku buni. Keyingi safar bemalol. Bemalol chiqib keladi. Bu qotirdingiz uje. Ha, bo'ldi, qotirdik. Endi sekin yana mana bu skobasini qo'yamiz-da. Kalotkalarni yig'amiz endi joyiga. Buni ham tozalab chiqdingiz. Ha, buni tozalab chiqdim. Mana bu kalotka yuradigan joylarini tozalash kerak albatta. Bo'lmasa kalotka yurmay qoladi. Yetormiz bo'lmaydi.
Dostlar tormozum yaxşı işləsin desə, kalotkanı açkəndə diskini almaşdırıb mən bu skaba boladı, bu tikə support xatırladı. Bu направляющий supporta boladı. Şunu ham smaska qılıb yuradigan qilib qo'yishingiz kerak. Agar bu yurmasa tormoz ham bo'lmaydi. Smaska qildik, o'zining joyida yuribdi. Endi xudo xolosi Rustam Rahmonov tormozi bombovi tormoz bo'ladi. Hamma boltlarni smaska qilamiz. Keyingi safar ochilishi 3 kun bo'lmasa yana qiynalamiz. Endi disk. Yana joyiga qotiramiz boltlarini. Ana qotirdik. Mana do'stlar, bu yangi kalotkalari endi. Mana bu piskun degani bo'ladi. Bu agar 1 mm qolganda tormoz. Bu o'zi 3 ta chalib yoradi. Almashtir deb. Ha, yo'q-ku. Diskka tep 3 ta chalib yoradi. Ha. Buni har doim ichkari tomonga qo'yiladi. I pastga qo'yiladi ichkari tomonda. Mana qo'yiladi-da, kalotkaga qo'yilganda. Mana, mana, mana buni siyiladigan narsada. Kalotka yaxshi bo'lsa, o'zi yeyiladi. Kalotka yomon bo'lsa, disk bilan birga yeyiladi. Mana. Bo'ldi. Bo'ldi. Endi ana uni bitta qotirasiz. Unda buni. Lekin qarang, hozir bu yangi tormozlar, xuddi tormoz yo'qdek tuyuladi. Yaxshi 1-2 marta tormozni berganingizdan keyin o'z joyiga tushadi. Hozir ko'chaga chiqasizda, juda tez yurmang, 1-2 yaxshi tormoz bering. Bu kalotka disk bilan o'zi akoka deb bo'lsin-da. Hozir bular bir-birini tushunmaydi yangi bo'lganda. Yangi bo'lganda? Ha. Tushunadi. Er xotin yangi uylanadi ki bir-birini tushunmaydi. Jang bo'ladi deb tushunadi gapdi. Do'stlar, u ko'rdinglar, yangi bu, mana hali eski. Hozir mana uni olib tashlab, yangisi qo'yilib. Yani bu ham shunaqa nima qilinadi? Da, bu tema endi obsluzhniy qilamiz endi. Ha. Bir tomonni tugatdik, endi bu yoqqa o'tdik. Mana do'stlar, yangi disk. Mana bu mashinadan chiqib tushgan. Mana buni qaranglar. Hozir buni tormozhenyasi yomon bo'lganda, chunki faqat o'rtasi bilan tormoz qo'yadi. Tormozheniya yaxshi bo'lish uchun bu polni tormozit qilish kerak. Bu korroziya bo'lgani uchun kalotkani faqat o'rta tomonini yeyotdi-da i tormozheniya yomon bo'ladi. O'shaning uchun bunaqa disk tormozni disk ko'rganingizda sraz almashtirish kerak. Mana do'stlar, bu tomonni ham tozaladik, mana septik. Yana mendan smaskani keyingi safar yechishimiz oson bo'ladi. Endi yangi diskni qo'yamiz. Ana. Hamma boltlarni ham shu mendan smaskada qilsak keyingi safar buralishi ham oson bo'ladi. Bu achitil tormozov sepamiz. Buni ichidagi eski smaska уже qotib qolgan. O'sha buni yumshattirib, eski smaskasini sekin chiqaramiz ichidan. Yangi smaskaga o'tkazamiz, yana ancha ishlab beradi endi. Mana ko'rib turibsizlar, bu направляющийlari tormozni aniq zang bosgan. Vlaga kirgan chunki bu tiki eskisi eski smaskasi qurib qolganligi uchun vlaga kirib zang bosadi. Shularni ham tozalab tashab turib, yangi smaskaga o'tkazamiz. Mana do'stlar, yangi smaskaga o'tkazamiz. Polni bunday qilib joyiga. Mana. Mana bu skobani qotirib olamiz. Bu yerda moti yaxshi qotish kerak. Chunki hamma kuch shu yerda bo'ladi tormozga.
Şimdi yenge kalırkenlerini koyalımız. Elbette ben piskum bugün joyu içkerde duruş gerek. Ben bu ozi yeti bir adı, 1 milimetrede bu piskunu. Ozi yeti bir adı, kaçan kalırkesi tügegende ozi çiğildi. Bakalım, karam ediyor. Ben mesela her dönem tarmızını jütkisi karayım ben. Kama ise tarmızını jütkisi, значит kalırkı yiyildi. Значит, колодканы алмаштырыш керек. Бир хилла қарамайды, капот да ямочмайды. Шуның үчүн хич болмаса, мастикке карап турса. Дөсла, демак, хамма нәрсе алмашты. Хоз фақат şu балонларды қойыш қолды. Сізге катта рахмат. Ишизи көрдім вообще. İş masalası da aytdı ko adamla kerak deb. Çünkü benim o sizga murojaat qilish kerak. Nima ish qilasizlar o'zi berdi? Nima ish? Mashinani polniy xadavoy, boshidan motor mana ko'rib turibsiz, stolda mana motor ham sizga korobka, farqi yo'q bizga. Любой. Любой mashinaga. El любой mashinani. Любой mashinaga tushunamiz. Ha, tushunarli. Yoki Mercedes ham xillari keladi har xili. Ulan yem o tuzatıp cünat varamız. Şunarlı. Düzle benim oğlum rojat kılıyor aslaga aslaga iş gerek böse. Şu ben bir kat orada kim ne eğer moşnası, no DTP'ye uçurası yok, motoru süperi kosu yok, kalot kalmaştırıp iş gerek böse. Hama haması ki 20 foiz çekirmesi boş verdi. Doğru mu? Doğru. 20 foiz çekirmesi bu. Benim oğlum gelip şirge kıldır. Çile mümkün. Telefon rakamlarda hamasını koyamayın. Yine siz özüyem kanalız bu. Silkası apisane deyem, komentari deyem kanalı silkası. Ötüylerde abone olup koyup bizim oğumuzda rahmat deyip koyuyorlar. Çünkü yine çoluk çanı zor kılıp et. Çoluk çamaz krasot gibi. Haa çoğun. Yani balonda koyuşu başladık. Bana dostlar karayla ben bu yenge diskelerle kan da çoralı durup. Hazır bir yuvaramız vapşi zor buladı. Mana dostlar u tomonda qo'ydik. Endi bu tomonga gal keldi. Balonni qaraylik kichkinaligini. Bitta qo'lda ko'tarib turasan. Mercedes-da endi nima qilsin? Bu dinamometrik ключ, mana. Mana buni qarang. Bu Newton metr, bu kilogrammda bo'ladi. 110 bu 11 kilo. Balonda 11 kilodan oshiq qotirish kerak yo'q. O'shanda mana bu bolt ham ish charchamaydi, i mana bu disk ham charchamaydi. Bizikilar oldin ko'rardingiz-ku, oyoqda sakraydi. Bu bo'lmaydi bu narsa. Disk ko'ldiras. Temirli hobu litoy disk bunga 11 kilo. Oddiy temir diski 8 kilodan oshtirmash kerak. 8 kilo chotki o'zi qotadi. Bolt chiqib ketmaydi, balon chiqib ketmaydi. Qo'rqmash kerak bundan. 11 kilodan oshiq qilmash kerak. O'zi hozir nima qildingiz? Mana nastroyka. Mana hozir mana. Mana 11 kiloga qo'ydim. 110 ko'rsin, 0. 11 kiloda qotirib chiqamiz hozir. Mana do'stlar, bu ключ o'zi mana, ko'rdingizmi? Bo'ldi, bundan oshiq tortish kerak yo'q. Ключ o'zi yetadi. Bo'ldi. Düşsa bana hemen iş tugadı. Hazır maşını yondur ama. Zever. Otobüs geldi ki zever dedim. Bozdu. Hadi. Şu. Hazır moydu bir aylantıra vardı da motor. Bu aylantıra vardı. Şimdi hazır şimdi urvindi ko'ramiz. Hozirgina urvini moy o'tirish o'tirgandan keyin urvini ko'rlar. Agar yetgan yoki yetmagan bo'lsa nima dalivat? Yetmagan bo'lsa dalivat qilib qo'yamiz maksimal urvingacha i bo'ldi. Shu bilan keyin tegilmaydi. Bu vobshe masla yemaydi lekin. Yo'q. Shuncha yurdingiz, 8000 yurdingiz, shu tepada turdi. Shu tep maksimal turdi. Maksimal turdi. Vobshe yemaydi. Ma zor mashina vobshe. Motori ham chotki. Motori qarang, pashti yangi-da. Chindildan podarka bo'lgan mashina ekan-da endi bu. Otabekka rahmat. Motori ham pashti yangi. Bu necha otkuchi o'zi? 71 bo'lish kerak. 71. Bu yengil.
71 otkuchi, bu yerda любой от мен бу полонда, масалан, 110 отkuchi бўлса, худди ўшандай деган гапда бу. Лекин 110 олмиш вообще чётко юрат. Да, да, зўр юрат. Юрат 110 олмиш. Мана дўстлар, энди уровеньни кўрамиз. Шуб. Шуб олиб, мана максимум бўлса, бунисы минимум. Максимумга озгина етмаёпти. Вообще чётки бўлади. Тургандан кейин бу ҳозир 10 минут тургандан кейин максимумга чиқади. Чётки. Buyurun, dalivat qilmaymiz. Yo'q, kerak emas, dalivat qilish kerak yo'q. Uni polni qotirib qo'yamiz. E, vso, endi bo'ldi. Oxirgi shtrix. Buni yopamiz. Bu вообще motorni ham ochmaslik uchun qilgan buni. Vso, bu ofitsialni prokatchin. Sizga katta rahmat. Mani sevimli mashinamni Çatka kıp rakaçat kıp verdiyiz Hadi düşü Düşle Realna Gele rastla bir malo Yaşı praverini kaçısını servis 20 foyu çekirmesi yan bor Ama nak ne olardı telefon kılıp bilişiz mümkün Aynen biz de obunacılığa Rustam Rahmanov obunacılığa Skitke bu manşı numaraya telefon kılırız Rustam Rahmanov da telefon kısa buldu da Ya yok Omadior kanal Bizi kanal Omadior Omadior kanalı ge Obuna bulin Ссылка описаниеда. Қошилинг, Рустам Рахмоновдан салом деб язиб қўйсангизлар, мен ҳаммасини кўриб сизларга ответ қиламан. Кабир. Раҳмат, яна бир марта вообще чотки чиқдик.